Qayerdasizlar? Sharqonda. Xo'p. Sizchi, Majidika. Yıl 3 yıl 4 yıl 4 yıl 5 yıl 5 yıl kim koyacak? Kattasi 2. Примерно 7 millimetre atrofida. Keyin suyular qizarib spondyloz degan kasallik bor. Bu sizga deyapmi? Spondyloz degan kasallik bor. Rejalarni tashqari suyu qizarib qolishni boshladi. Bu kamida 5 yil 7 yil ketadi. Necha millimetre deyordim? 6 ekan, o'tgan. Hozir 7 bo'lgan. 2 nutqada asosiysi dedimi? Asosiy 2 nutqada dedim. Bittasi 5, bittasi 6. Asosiy 2 nutqada va suyu qizarib ketgan dedimi? Spondyloz dedimi? Spondyloz bo'ladi. Nutqa pog'onalari o'zgarishi. Grijadan tashqari. Va grija ham bor 2 nutqada, asosiy 2 nutqada dedi. Bundan tashqari spondyloz nutqalarda o'zgarish dedim. Mana yozib qo'yibman. Menga tomografiya kerak emas deb o'ylayotgan ekan, lekin tomografiyasiz ko'rmaydi. Nimaga? Agar tomografiya bo'lmaganda ko'rsam, shunaqa bor ekan deb tushundim. Mana qog'oz turibdi, men aytdim, keyin men bilan bir xil chiqdim. Ko'rib qo'yingizda keladi. Bir so'm pul bermaydi, ishonma ketishadi. Hamma ro'molga 400 mingga tushadi. 400 mingga tushgandan keyin men aytganimga ishonadi, shu bilan bo'ldi. Xo'p, kelasi yo'qotib olgan. Dori-darmonda rasa olgan. Og'riq olishni ham olgan. Sistema kapilitani ham olgan. Ta'sir qilmaydi bu narsa. Nimaga? Buni suyuqlikda o'zgarish bo'lyapti. Bu boshqa ma'no. Grija boshqa ma'no. Men aytaman, grijadan tashqari diagnozlar ko'p bo'ladi deb tushuntirib beraman. Xullas 5 kun davolaymiz, 3 ketal davolaymiz. Yaqindagi kasal emas, anchalik kasal. Tushuntirib beraman.